Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Subhaneke la ilme lana illa ma'allamtena inneke entel alimul hakim. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Bana şu mübarek ayımız bilen çemberçes bugün, çemberçes bağlıq bugün ibadetlerdi, uluğ ibadetlerdi bittesi. Allah subhanehu ve teala'ya en süyüklü bugün kurbetlerdi bittesi. İnfak, ihsan, sadakat şu ayımız bilen çemberçes bağlıq. Zira Allah subhanehu ve teala aynı şu ayge bağlap koydu fitir sadakatlarını. Agar kim endi bu ayda qilishlik şart bo'lmasa da, lekin ümmeti İslam, mu'min musulmanlar molni zakotini ham shu ayda chiqarishlikka odatlanganlar. Agar kim endi zakotini boshqa oylarda chiqarish durust bo'lsa-da hisob kitobini, biroq shu oyni fazilatidan umidvor bo'lgan holatda ajr mukofotlari balkim ko'proq, Alloh taologa suyukliroq bo'ladi deb butun ümmet molni zakotini ham shu oyda chiqarishlikka ittifoq qilgan. Ya'ni shunga odat qilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni sahobiy Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu ta'rif etib shunday deganlar. Kana ajwadan nas va kana ajwada ma yakunu fi Ramazon. Rasululloh juda saxiy inson edilar. U kishidan ko'ra saxiy odam topilmas edi. Ramazonda yana ham saxiyroq bo'lib ketardilar. Bu zotni siyratlaridan o'qib eshitganlarimiz aslo biror marta biror bir so'rab kelgan insonga yo'q demagan ekanlar. Bir hojat so'rab kelsa, yo'q, menda yo'q edi demagan ekanlar. Biror marta. Agar kim o'zlarining uyida hech narsalari yo'q bo'lsa ham, bor odamga dalolat qilib qo'yardilar. Odatlari shunday edi. Ansorlarning ichida boy badavlat qo'lida borlarini darhol chaqirardilar. Bu birodarga yordam qila olasizmi? Yoki bo'lmasa yo'llardilar, falonchiga boring, balkim sizga yordam berar. O'zlarida yo'q bo'lsalarda yo'q demagan ekanlar biror marta so'rab kelgan odamga. Balki dalolat qilib qo'yarkanlar. Hech bo'lmasa dalolat qilib qo'yarkanlar qo'lida bor insonga. Bu haqida endi hadislarni Abu Ayyubga jo'natganlarini, Tolhaga insonlarni jo'natganlarini bu haqida endi siyratda ko'p o'qib eshitganmiz aziz birodarlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam demak o'ta sahih inson bo'lganlar, lekin Ramazon kirishligi bilan yana ham sahovatlari ziyoda bo'larkan. Hattoki sahobiylardan biri bu kishini juda bir ajoyib ta'rif bilan ta'rif etgan ekanlar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bulut olib keladigan shamoldan ham sahiyroq inson, sahovatliroq inson degan ekanlar. Arab yurtlarida yomg'ir degan narsa taqchil narsa. Yomg'ir kelishligi bu xursandchilik, to'kin sochillik, o't olanda o'sishligi, hayvonlarni to'yishligi degan. Bular arablar odatda o'sha yomg'ir yog'diradigan bulutni olib kelgan shamolga o'xshatishar ekan. Rasulullohni aytdilarki, ana o'sha bulut olib keladigan shamoldan ham ko'ra saxovatliroq. Shamol olib kelgan bulut uni nafi hammaga tegan. Rasulullohni nafi ham hammaga tegardi. Shunga taqqoslagan ekanlar. Aziz birodarlar, Ramazon haqida gapirar ekanmiz, o'tgan darsimizda to'xtalganimizdek, Ramazon bu Qur'on bilan doim bog'liq narsa bo'lsa, Ramazon bu sadaqotlar bilan ham chambarchas bog'liq narsa. O'zi asli sadaqot boshqa oylarda ham maqtalgan, Alloh taolo suygan ibodat hisoblanadi. Lekin Ramazonda bu yana ham fazilatini, ko'proq fazilatni kasb etadi. Bu dunyoda xayr ehson sadaqotni inson uchun nafi, foydasi u hammamizga ma'lum. Yaxshi nom olib berishligi insonga, yomon baxil degan nomdan insonni saqlashligi, qavm qarindosh urug'i ichida obro' e'tibor topishlik bu endi dunyoviy naflar. Lekin inson buni ixlos bilan, xulusi niyat bilan qiladigan bo'lsa, uxroviy ko'p foydalari bor ekanki, boshqa ba'zi ibodatlar bilan buni topishlik qiyinroq bo'lar ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bir hadislarida shunday dedilar. As-sadaqatu tutfi'u ghadabar rob dedilar. Sadaqa Parvardigorni g'azabini so'ndiradi dedilar.
İnsan her kaçan bir günahke kadem koyganda aynıksa, bir nacaya işini kılıp koyganda derhal ketiden sadaka kımalıge, ana öşe işini akıbeti de Allah'ını gazabıge düçar buluşluğundan saklarken. Bir bendeden Allah gazab kıptırgen olsa, öşü bende derhal hayri ihsan sadakat kısa, Allah'ını gazabını söndürerken. Bu juda bir ahamiyatli nuqta. Qolaversa payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning yana bir hadislari bor. Aytganlar: "Sadaqa xuddi suv o'tni o'chirgandek gunohlarni yuvib tashlaydi" degan. Gunohlarni yuvib tashlaydi degan. Siz bilan menga o'xshagan osiy insonlar, demak, qanday ham bu ibodatga muhtojmiz. Chunki gunohimiz juda ko'p. Ana o'sha gunohlarni yuvilib turishligini xohlaymizmi? Ya'ni daftarga oppoq daftarga yozildi qora qalam bilan. O'sha narsani o'chirg'ich bilan o'chiriladi. O'sha o'chirg'ich sadaqot ekanda aziz birodarlar. Bildingiz, o'zingiz bilib turasiz. Mana kecha darsimizda aytganimizdek, har bir inson hammamiz bilib turib qilyapmiz ko'p narsalar. Bildingiz shu ishni nojo'ya qilganligingiz. Darhol o'chirishga harakat qiling. Qo'lingizga o'chirg'ichni olib, o'sha daftar nomay amal daftaringizni o'chirishga harakat qiling. Bu nima bilan bo'lar ekan? Darhol bir iki tangani sadaqa qilishlik bilan bo'lar ekan aziz birodarlar. Shunga odatlanishligimiz kerak ekan. O'rni-o'rnida yuvib o'chirib turganimiz yaxshiroq ekan. Oxiriga to'plab keyin daftarimiz olavoji bo'lib ko'rsa xunik bo'lib qolgandan ko'ra daftarimiz, nomay amal daftarimiz. E'tibor bering, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ayollarga bejiz shu narsani tavsiya qilmaganlar-da. Mashhur hadis bor. Ayollar Rasulullohni oldiga kelib aytishdi: "Yo Rasululloh, doim erkaklar bilansiz. Biz ayollarga ham vaqt ajrating." Payg'ambar alayhisalom: "Xo'p" dedilar. "To'planinglar" dedilar. Madinadagi ansor va muhojirlarda ayollari bir yerga to'planishdi hammalar. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam ularga bir nechta narsalarni ayollarga taalluqli bo'lgan ahkomlarni aytdilar. Aytgan gaplarini jumlasidan shu bo'ldi: "Tasaddaqna, ey ayollar, sizlar erkaklardan ko'ra kezi kerak bo'lsa, ko'proq sadaqa qilinglar. Sizlar ser sadaqat bo'linglar. Chunki men sizlarni jahannam ahlini ko'p ekanligingizni ko'rib turibman." Ayollar xafa bo'lishdi, so'rashdi: "Yo Rasululloh, nima uchun endi biz ojizalar jahannamda ko'p bo'lishimiz kerak biz?" "Li'annakunna takfurna al-ashir." Chunki sizlar erlaringizni yaxshiligiga nonko'rsizlar. "Va tuksirna la'n", la'nat ko'p ishlatasizlar dedi. "O'lgur, qurg'ur, shu gaplaringlar ko'psizlar. Va eringlarni yaxshiliklariga nonko'rlik qilasizlar." Shu ikkita sababni aytdilar. Qarang, ayollarni jahannamga tushishiga sababchi bo'lgan og'ir gunohlardan ayol kishining haqqida og'ir bo'lgan shu ikkita gunohni aytib, Rasululloh nimaga yo'lladilar ularni? Sadaqa qilishlikka buyurdi. Tasaddaqna dedi. Demek bu hadis şerifini bize suhbetimizge münasip münasebeti şu ki, insan her kaçan bir günah kıgende, günah kıgendiliğini sezgende darhol öşünü ketiden bir sadakatı kılıp öşü günahını yuhup taşaçlikke hareket kılıçlik gereği. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mene as-sadiqul mesduk uzları şunu dedi, merhamet kılıyordular: "Su ottu darhol öçürgendik, sadakat hem günahlarda öçürüp yuhup duradı" dediler. Aziz birodarlar, sadaqat xayri ihson. Bu har xil shaklda bo'lib, gohida mol bilan, gohida obro' bilan, gohida ilm bilan, gohida go'zal bir xulq u bir shirin tabassum bilan ham bo'lishligi mumkin ekan. Mana bir hadisni eslaylik. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam sadaqaga buyurdilar. Hamma sadaqa qildi. Shunda qo'lida yo'q miskin sahobalar kelib, nima deyishganini sahobiylar kelib: "Yo Rasululloh, bu boy badavlat birodarlarimiz bu safar ham bizdan o'zib darhol xayr ehson sadaqotlarni qilib yubordi. Bizni nimaga tavsiya qilasiz endi? Biz ulardaqa xayr ehson sadaqot qila olmasak." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ularni tahlil, takbir, tasbihga buyurganlar. Gohida shirin so'z, gohida bir ma'ruf sadaqotni o'rniga o'tarkan. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam "Ibtisamuka fi wajhi akhika sadaqa" deganlar. Birodaringiz yuziga bir tabassum qilib qo'yishligingiz o'zi bir sadaqa deganlar. Sadaqa bering birodarlarga.
tabassum qiling ularga. Bu ham bir sadaqani bir turi hisoblanar ekan. Gohida shu xil sadaqa moddiy sadaqadan ko'ra yaxshiroq bo'lar ekan Allohning nazdida. Hozir mana o'qib o'tgan oyatimizda Alloh taolo nima dedi? Qawlun ma'rufun va mag'firatun khayrun min sadaqatin yatba'uha adha dedi. Gohida bir shirin so'z orqasidan minnat bilan azor berayotgan sadaqotdan ko'ra yaxshiroq dedi. Ming so'm berib orqasidan bitta minnat bilan yuvib tashalgan ehsondan ko'ra sadaqotdan ko'ra bir og'iz shirin so'z Alloh taolo uchun suyukliroq, yaxshiroq bo'lar ekan aziz birodarlar. Yoki inson o'zini obro'si bilan sadaqot qilishligi mumkin. Yoki bir inson o'zini ilmi bilan sadaqot qilishligi mumkin. Agarda qo'lida ehson qilgani, sadaqot qilgani moddiy puli bo'lmaydigan bo'lsa. Xayriya ehson sadaqot qilar ekanmiz, sadaqotlarni aslo yuvib tashlamaylik aziz birodarlar. Mana bugun o'qigan oyat-i karimamizda Alloh subhanahu va taolo sadaqot haqida bir bet oyatga to'xtaldi. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba. Allohning yo'lida mollarini infoq qilayotganlarning misoli yerga qadalgan bitta donga o'xshaydi. Ana o'sha yerga qadalgan bir dona don bir bug'doyni o'stirib chiqardi. O'sha bug'doyda 7 ta boshoq bo'ladi. Har bir boshoqda 100 tadan dona bo'ladi. Ya'ni 700 taga ko'paydi yerga qadalgan bir dona don. So'ng Alloh subhanahu va taolo shu oyatlarda oxirida ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni val adha. Ey iymon keltirgan mu'minlar, endi qilgan ehsonlaringizni, sadaqotlaringizni minnat bilan, azor bilan aslo yuvib tashlamanglar, habada qilib tashlamanglar. كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الاخر فمثله كمثل الصفوان. Bunday odamlarning misoli bir toshni ustiga chang qo'ngandi-yu bir qattiq jala yog'di, haligi sip-silliq toshni ustidagi changdan asorat ham qolmadi. Orqasidan minnat bilan, azor bilan qilingan xayr ehson sadaqotni Alloh taolo shunga o'xshatdi. Hech narsa qolmadi, asar qolmadi. Hali yomg'irdan keyin silliq har sang toshni ustiga borsangiz, yiltirab turibdi, zarracha qo'lingizga bir chang ilashmaydi. Aziz birodarlar, xayr ehson sadaqot haqida gapirar ekanmiz. Xayr ehson sadaqot avvalo kimlar bunga haqliroq? Xayr ehson sadaqot avvalo inson o'zini ahli haqli. O'zini bola chaqasi haqli, o'zini ayoli haqli. O'sha bir og'iz shirin so'z bo'lsin sadaqot. Xoh bir so'm pul bo'lsin, unga eng haqligi albatta insonning eng yaqin oilasi, ahli, farzandlari. Summal aqrabu fal aqrab. So'ng undan ko'ra uzoqroqlari, so'ng undan ko'ra uzoqroqlari. Qo'ni-qo'shnilar deymiz, qarindosh urug'lar deymiz. Zero qarindosh urug'lar silay rahmmi ikki barobar ajri bilan bo'ladi sadaqotlarda. Qarindosh urug'chilik silay rahm bitta savobi bo'lsa, sadaqot savobi ikkinchisi bo'ladi. Mana shu oyda muborak Ramazon oyida turarkanmiz aziz birodarlar. Kelinglar shu tutayotgan ro'zamiz bilan birgalikda sadaqotlarni ko'p qilishlikka harakat qilaylik. Mahalla ko'ydagi yetim yesirlarni boshini silaylik. Qarindosh urug'ni ichidagi yo'qlarni ularga yordam qo'lini cho'zaylik. Har kuni o'zimizga odat qilaylik. Hech bo'lmasa 10 so'm puldi xayr-ehson sadaqot qilishlikdi shu oyda. Sallallohu alayhi va sallam ala nabiyina Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajma'in.